ijtimoiy tarmoqlarda avtomobiliga tegishli ruxsatnomasiz qayta jihoz o'rnatgan haydovchi videosi tarqaldi. Ushbu video tasvirlari Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilib, qoidabuzarlikni sodir etgan shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 125-moddasi 3-qismi bilan qonuniy chora ko'rildi. Transport vositasi esa jarima maydoniga joylashtirildi. Shu o'rinda ayrim haydovchilarni ogohlantiramiz. Sizning tartibsizligingiz faqat hamyoningizga emas, balki o'zingiz yoki o'zgalar hayotiga ham jabr yetkazishi mumkinligini unutmang.